Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi videomizda biz sizlar bilan Cube kubikini Advanced SARA metodi orqali yig'ishni o'rganamiz. Bu o'zbek tilidagi yagona video aynan Advanced SARA'ni yig'ish bo'yicha. Hatto men rus tilida ham bunaqangi videolarni topa olmadim, ya'ni Advanced SARA'ni o'rgatuvchi. Shuning uchun bu rus tilidan oldin o'zbek tilida chiqsa, menimcha juda ham foydali bo'ladi. Xohlasa sizlar o'rganasizlar va bu metod orqali o'zingizlarning skyutdan rekordingizni yengisizlar degan umiddaman. Faqat video darsi boshlashdan oldin, agar siz ham qanaq qilib yoki qayerdan mamlakangi sifatli magnitli kubiklarni topishni bilayotgan bo'lsangiz, u holda izohlar ostida qoldirilgan Speed Cubes uz kanalimizga obuna bo'ling. Va u yerda o'zingizga yoqqan, kerakli bo'lgan sifatli magnitli tez kubiklarni xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Agar o'rganishga tayyor bo'lsangiz, bu holda ketdik. Bugungi videomizda biz Advanced SARA, ya'ni Продвинутый SARA metodi haqida gaplashamiz va uni bitta bo'limini o'rganib chiqamiz. Продвинутый SARA bu biz bilgan средний SARA, ya'ni o'rtacha SARA'dan undan ham kuchliroq. Ya'ni biz bilamizki, beginner variation, ya'ni boshlang'ichlar uchun bo'lgan variantda biz avval oq tomonni terib olamiz, undan keyin yuqoridagi burchaklarni joylashtiramiz, undan keyin sariqni joylaymiz, undan keyin esa qolgan mana joylarni UPR orqali yig'ar edik, ya'ni qolgan markazlarni. Intermediate, ya'ni o'rtacha sariqda esa biz nima qilar edik? Biz oq tomonni terardik, undan keyin OLL, ya'ni birdaniga burchaklar hamda sariqni, ya'ni yuqori qatorni terar edik. Undan so'ng esa biz oxirga qolgan 4 ta burchaklarni o'z joyiga joylashtirib qo'ygan bo'lar edik. Lekin biz nima qilamiz? Aynan mana shu metodda, advanced SARA metodida. Bunda biz bitta tomonni teramiz, undan keyin qolgan holatiga qarab polni hamma mana shu skup kubigini oxirgacha terib qo'yiladi. Mana bizga bitta skupdan scramble berilgan. Men oldim va ko'rdimki, oq markazda ikkita blokka tayyor ekan, hamda uni tepadagi ikkitasi joylashtirishga oson bo'lib turgan ekan. Aha, endi buni men hozir bittasini qo'yaman, undan keyin ikkinchisini qo'yaman. Va yuqorida qolgan oxirgi holatiga qarab, men bitta formula orqali ushbu kubiklikni oxirgacha terib qo'yaman. Bo'ldi. Ya'ni advanced SARA metodi xuddi shunaqa ishlaydi. Ya'ni bitta tomonni teras, undan keyin kub oxirigacha teriladi bitta formula orqali. Ushbu video darsimizda biz sizlar bilan birgalikda L5C case'ini ko'rib chiqamiz. Ya'ni L5C bu last 5 centers. O'zbekchasiga tarjima qilsak, so'nggi 5 ta markaz deb tarjima qilinadi. Ya'ni biz bitta tomon terganimizdan keyin faqatgina 5 ta markaz o'z joyida to'g'ri joylashmagan holatlarni ko'rib, unga optimal yechimlarni ko'rib chiqamiz. Faqat biz hozir holatlarni ko'rib chiqishdan oldin qilishimiz kerak bo'lgan bitta muhim ishimiz bor. Bu esa tomonlarni aylanish formulalarini o'qishni o'rganib olish. Agar siz cube kubikini scramble qilish video darsimni ko'rmagan bo'lsangiz, u holda podskazka orqali siz hozir o'sha videoni ko'rib, cube qanaqa aylanishini o'rganib oling hamda ushbu videoni davom ettiring. Chunki siz agar hozir cube scramble qilishni bilmasangiz, ushbu videodagi beradigan maslahatlarimni o'rganishingiz biroz qiyinroq bo'ladi. Shu sababli birinchi scramble qilishni o'rganib oling, undan keyin esa hozir video dars ko'rishni davom ettirsangiz bo'ladi. Lekin men o'ylaymanki, hozir video darsini ko'rayotgan har bir odam skupni kamida средний SARA, ya'ni o'rtacha SARA deb teradi. Ya'ni sizlar formulalarni bemalol o'qiy olasizlar degani. Skupni qiyinchiliksiz menimcha scramble qila olsangiz kerak. Bu holda formulalarni qanaqa o'qilishini hozir ko'rib chiqamiz. Biz bilgan scramble holatini ushlashi mana bunaqangi bo'ladi. Ya'ni oq markaz tepada, yashil markaz chap tomonda, qizil markaz o'ng tomonda. Mana shunday qilib biz o'zimizga skupni qaratib olamiz. Endi biz mana shu holatda o'ng tomonni
pastki qismi. Ya'ni mana shu tomonni aylantirish orqali biz R formulasini amalga oshiramiz. Ya'ni o'ng tomonni ko'tarishimiz bu R bo'lsa, pastga tushirish R shtrix bo'ladi. Xuddi shunaqa chap tomonimizni biz tushirishimiz L, ko'tarishimiz esa L shtrix bo'ladi. Orqada turgan mana manba burchidan ushab biz agar chap tomonga aylantirsak, bu U bo'ladi. Ya'ni U, yoki masalan buni qaytarishimiz U shtrix bo'ladi. Va bizda bitta yana oxirgi holatimiz bu eng orqada turgan, ya'ni mana mamitda turgan burchini aylantirish. Buni biz sol sirkasi bo'yicha aylantirishimiz. B sol sirkasiga qarshi aylantirishimiz esa B shtrix bo'ladi. Mana hozir biz standart scramble qilishdagi formularni o'qishni ko'rib chiqdik. Lekin advanced SARA metodida biz undan tashqari yana qolgan narsalarni ham ishlatamiz. Bular kichkina R. Bu o'ng tomonda yuqorida turgan burchagini aylantirish orqali biz kichkina R ni amalga oshiramiz. Mana misol uchun kichkina R mana mana bo'ladi. Kichkina R shtrix esa mana bunaqa. Xuddi shunaqa simmetrik tarzda kichkina L mana bunaqa. Kichkina L shtrix esa mana bunaqa bo'ladi. Va bizda yana ishlatilmaydigan deyarli ikkita joyimiz bor. Bu F, ya'ni frontal. Yuqorida turgan mana mana shu burchakni aylantirish bu bizda frontal, ya'ni front formulasi bo'ladi. Va buni qaytarish esa F shtrix. Va albatta eng so'nggi holatimiz bu bizda D. D mana bunaqangi qilinadi. Mana mana pastdagi burchak orqali. Bu D. Buni qaytarish esa D shtrix bo'ladi. Bundan tashqari yana biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa bu pif-paf va anti-pif-pafni farqi. Pif-pafda biz ushlab turgan holatimizda o'ng tomon, ya'ni mana bu tomonni tushiramiz, undan so'ng chap tomondagi mana shu tomonni tushiramiz. Keyin o'ng tomondagisini ko'taramiz, keyin chap tomondagisini ko'taramiz. Mana shu bizda pif-paf bo'ladi. Aksi esa anti-pif-paf, ya'ni chap tomonni tushiramiz, tushmay qoldi. Keyin o'ng tomonni tushiramiz, undan keyin chap tomonni ko'taramiz, undan keyin o'ng tomonni ko'taramiz. Ingliz tilida pif-pafni sledge, anti-pif-pafni esa hedge deb nomlashadi. Agar qayerdadir siz S yoki H harflarini ko'rib qolgan bo'lsangiz, bu holda siz tushunib olingki, S bu pif-paf, H bu anti-pif-paf bo'ladi. Hozir pif-pafni yoyma formulasini ko'ramiz. Pif-pafda biz bilamizki, mana bu tomonlar ishlaydi. Bu tomonlarimizni biz F, ya'ni front qismi, buni esa kichkina L deb nomlagan edik. Hop, pif-paf bajarish formulasi quyidagicha bo'ladi. F shtrix kichkina L. F kichkina L shtrix. Mana shu bizda pif-paf formulasi bo'ladi. Biz uni qisqartirib P ko'rinishida yozib qo'yamiz. Anti-pif-paf formulasi esa quyidagicha bo'ladi. Kichkina L F shtrix. Kichkina L shtrix F. Biz esa uni qisqachasiga A deb yozib qo'yamiz. Ya'ni bu A degani anti-pif-paf. Siz A'ni ko'rganingizda anti-pif-pafni bajaraverasiz. Bundan tashqari biz pif-paf va anti-pif-pafni o'ng tomondan bajarishimiz ham mumkin. Ya'ni aynan ushbu metodda biz o'ng tomondan pif-paflarni bajaramiz. Uni yoyma ko'rinishi mana bunaqangi tarzda bo'ladi. Katta R shtrix kichkina R. Katta R kichkina R shtrix. Bu bizda pif-paf bo'ladi. Va uni aksi kichkina R katta R shtrix kichkina R shtrix katta R bu bizda anti-pif-paf bo'ladi. Agar hozir siz formulalarni o'qishni o'rganib olgan bo'lsangiz, u holda biz hozir L5C ni eng kichik bo'limi, ya'ni L3C last 3 centers ga o'tamiz. Last 3 centers ning birinchi formulasi bu biz bilgan eng mashhur U-pairing. Ya'ni bu yerda 3 ta dona markaz o'z joyini almashtiradi. Bu yerda ushlash qanaqa bo'ladi? Ushlashni agar siz hattoki boshlang'ich metodda teradigan odam ham bilishi kerak, lekin yana bir bor takrorlab o'tamiz. Terilgan 3 ta tomon, ya'ni chapda, o'ngda hamda pastda bo'lish kerak. Va o'zingizga qaratganingiz bu qarama-qarshi ranglar turgan tomon bo'lishi kerak. Mana bu tomon bo'lmaydi. Ya'ni biz mana shu tomondan kubik ushimizni hamda ushbu formulani bajaramiz. Pif-paf Y2
Stiff Puff. Ve bizde ana Stiff terledi. Last Three Centers'ın navbatdagi holati bu Operum. Yani bizde 3'te markaz o'z joyida mana bunaqangi dumaloq shaklida almashtirgan bo'ladi. Buning 2 xil varianti bor. Birinchisi bu Operum, ikkinchisi esa O'shtrih Perm. Ya'ni uni qattiq aniqlash mumkin. Aniqlash yo'li juda ham sodda. Shunchaki markazlar sod strelkasi bo'yicha aylanmoqdami yoki sod strelkasiga qarshimi? Shuni aniqlab olsangiz kifoya. Operumda siz ushashingizda mana shunaqangi ushlab olasiz. 3 ta noto'g'ri turganlar tepada, chapda, o'ngda turish kerak. Va bu bizda standart holatimiz. Undan so'ng siz mana bu chap tomonda turgan elementni qaraysiz. Ya'ni bu markaz qayoqqa borish kerak? Tepaga borish kerakmi? Shunga doim o'rganib oling. Agar markaz, chapdagi markaz tepaga borish kerak bo'lsa, bu Operum bo'ladi. Agar markaz tepaga borish kerak emas bo'lsa, bu holda bu O'shtrih Perm bo'ladi. Bu yerda nima qilamiz? Bu yerda biz qiladigan narsamiz juda ham sodda. Ya'ni biz Setup Move'ni ishlatamiz. Setup Move mana bunaqangi bo'ladi. Qo'yib turamiz. Undan so'ng U-Perm'ni bajaramiz va boyagi Setup Move'imizni qaytarib qo'yamiz. Buni tushundingiz degan umiddaman. Hozir uni formula tarzida pastga yoziladi. Uni ko'rib o'rganib olishingiz ham mumkin. Shunda o'shaymiz va ketdi. L-strih mana bu tomondan. Pif-paf. Y2 pif-paf va boyagini qaytarish uchun mana bunaqa, ya'ni U'ni ishlatsangiz bo'ladi. U qilib qo'yamiz va bizda skup terladi. Va bizda 3-chi, ya'ni so'nggi L3C holatimiz. Bu O'shtrih Perm. Bu yerda ham xuddi shunaqa 3 ta markaz o'z joyida, mana bunday tarzda noto'g'ri joylashgan, faqat yashil tepaga borish kerak emas. U holda biz R bajaramiz, ya'ni bu setup move'imiz hamda mana shu tomondan U Perm'ni bajaramiz. Pif-paf. Y2 pif-paf va setup move'ni qaytarish uchun bu yerda L-strihni ishlatamiz. Mana shunday tarzda biz skupni teramiz. L3C da atigi 3 xil holat bor. U-Perm'ni siz bilasiz va qolgan 2 ta O-Perm va O-strih Perm'ni shunchaki siz ozgina shug'ullansangiz, ko'rganingizda o'ylanmasdan nima qilish kerakligini, qayerga setup move qilish kerakligini, qaysi holatligini birdaniga aniqlab olishingiz mumkin bo'ladi. Shu sababli buni ko'proq shug'ullaning. Va biz navbatdagi L4C ga, ya'ni oxirgi 4 ta markazga o'tamiz. L4C holatining birinchisi bu Z Perm. Buni hammamiz bilamiz, ya'ni bu bizda o'rtacha sara, srednyi sara metodida juda ko'p uchraydigan formula hisoblanadi. Buni 2 xil yo'l bilan yechishimiz mumkin. Birinchisi pif-pafli, ikkinchisi esa alohida formula orqali. Xo'p, men hozir ikkalasini ham ko'rsatib o'taman. Birinchisi pif-pafli formula bo'ladi. Bu yerda biz nima qilamiz? Mana skupni ushlaganimizda 2 ta bir-biri bilan almashish kerak bo'lgan markaz o'ng tomonda hamda chap tomonimizda turgan bo'lishi kerak va orqada ham xuddi shunaqa turgan bo'ladi. Mana biz buni shundoq ushlagan holatda kichkina R qilamiz. Ya'ni bu setup move. Undan keyin biz o'zimizga qaratamiz skupni. Undan so'ng 3 ta pif-pafni bajaramiz. 1 2 3 va boyagi kichkina R shtrih qilib qo'yamiz. Va bizda mana skubimiz terildi. Z Perm'ni endi biz hozir formula orqali yig'ishga harakat ko'ramiz. Bu yerda biz mana bunaqa emas, balki mana bunda o'xshashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 2 ta markaz bir-biriga mos kelmasligi kerak almashadigan. Shunda holatni ushlab olamiz. Mana orqada holati va ushbu formulani bajaramiz. R L shtrih U shtrih L U L R L shtrih R va bizda skup terildi. Z Perm'ni bajarishda men qanaqangi finger tricks ishlataman. Bu juda ham sodda, shunchaki mana qarang, ozma ko'rsatib o'taman. Men bilan birgalikda qaytarib, keyin shug'ullanib ko'rsangiz bo'ladi. Xo'p, skup mana shuni ushlab olaman va ketdi. Barmog'im mana bunda o'tadi, ya'ni ko'rsatish barmog'i bu yerda, bosh barmoq pastda, o'rta barmoq esa orqada bo'ladi. O'ng tomonni ko'taraman va shu but shu joyda qoladi. Keyin chap qo'limni ham xuddi shunaqa qilib ko'taraman-da. Undan keyin mana bu ko'rsatkich barmog'im orqaga o'tib, mana bu tomondan bosadi. Bu esa U shtrihi bajaradi. Ko'rasizmi? U shtrih bajariladi.
Undan keyin mana shu holatda men yana L ni bajaraman va mana bu o'ng qo'lim turgan U ni bajarib yuboradi. Keyin esa men hozir U strixni qilgandan keyin L ni yana shu holatdan tushiraman. Keyin o'ng tomonni bunday ko'taraman, chap tomon yana ko'tariladi, o'ng tomon yana bunday ko'tariladi. Bo'ldi. Tak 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 bo'ldi. Shunaqa qilib bajariladi. Opa, sal qiynalishi mumkin boshda. Mana shunaqangi bajariladi. Azizlar, bu holatda men o'zim formulali variantni ishlataman, ya'ni pifafli variantini emas. Sababi men o'zim uchun formulali varianti qulay deb tuyuladi, chunki formulada atigi 9 ta harakat bo'lsa, pifafli variantda bu 14 ta harakat degani. Lekin pifafni bajarish osonroq. Shuning uchun men o'zim praktika qilib ko'rganman va menga qulayi formula ekanligini aniqlab, o'shanga o'tganman. Hozir shunchaki bir marta ko'rsatib o'taman. Xo'p, hozir z terimni pifaf orqali yig'ib ko'rsataman. Q 6 sekund chiqdi. Ha, ko'rsiz, z terimni bajardim. Ana endi formula orqali hozir z terimni bajarib ko'raman. 1.8. Mana qanday sal hisobga olmasa, 1.8 da men bajardim. Ya'ni formula men uchun tezroq hisoblanadi, shuning uchun men formulani tanlaganman. Men o'zim sizlarga maslahat berardim, formulani tanlaylik va shug'ullansanglar, katta ehtimol bilan buni yuqori tezlikka olib chiqsanglar bo'ladi formulani. Chunki kuchli speed kub berilgan, aynasi kub bo'yicha ushbu formulani ishlatishadi. L4C'nin ikinci holati. Bu H berim. Biz bunu bilamiz, bu ham srednye sara metodida bor. Bunu biz iki xil yo'lda yechishimiz mumkin. Xuddi z berimga o'xshab. Birinchisi pifafli, ikkinchisi esa alohida formula orqali. Hozir biz pifafli variantni ko'rib chiqamiz. Uni bajarish va eslab qolish juda ham oson va sodda. Formulali variantni esa eslab qolish biroz qiyin, bajarishdan ham biroz qiyinroq, lekin boygidagi formulali varianti kamroq xuddi bajariladi. Hozir pifafli variantni ko'ramiz. Bunda biz terilgan tomonlarni tepa hamda past tomonda ushlab turamiz. Bu yerda qayerdan boshlashga farqi yo'q, chunki hamma tomoni bizga kerakligidek turaveradi va formulamiz quyidagicha bo'ladi. Pifpaf y2 antipifpaf y2 pifpaf. Va bizda mana skubimiz terildi. Endi biz hozir h berimni formula orqali yig'ib ko'ramiz. Formula juda ham sodda, atigi 8 ta qadamdan iborat. Bu esa albatta tez bo'ladi. Ushlash holati mana bunaqangi bo'ladi, ya'ni yuqorida hamda pastda terilgan tomonlar bo'lishi kerak va shu tomondan boshlaymiz. Ushlashimiz mana bunaqangi bo'ladi, mana bunaqa emas. Xo'p, formula quyidagicha. Katta R kichkina R strix, katta R kichkina R strix, B strix kichkina L, B strix kichkina R va bizda mana skubimiz terildi. H berimni ishlatishda men qanaqangi finger tricks ishlataman, hozir buni ko'rsataman. Qarang, boshlashdan oldin men bunda qo'yib olaman qo'limni. Keyin ko'tardim va mana bu tepada ko'rsatish barmog'im orqali mana bu tomonga bosaman va menda kichkina R strix bo'ladi. Va xuddi shuni yana bir marta qaytariladi. Endi kichkina R strix qo'yotgan paytda men sekin orqaga o'taman deb B ni ushlayman va B strixni bajaraman. Bo'shtirixni bajarganimda o'z mana ko'rayotgan bo'lsangiz, qo'lim tayyor turibdi kichkina L ni bajarishga. Mana bundoq qildi. B ni ham qo'yib yormagan holatda yana bir marta bo'shtirix qilaman-da, keyin mana bu qo'lim orqali yoki bo'lmasam bu o'rta, ya'ni o'rta barmog'im orqali mana bundoq qilib itarib yuboraman va shu orqali men tezroq bajaraman. Mana. Bo'ldi. Shunaqangi bajariladi. H berimda ham men formulali variantni ishlataman. Bu men uchun qulayroq hamda tezlik ko'rinadi. Albatta, pifafli variant ham ancha tez, lekin menga sal noqulaylik tug'dirgan edi, ya'ni perexvat paytida ko'pincha ko'p qo'limdan tushib ketardi.
formulali variantiga o'rganishim boshida qiyin bo'lgan, lekin uni praktika qilib finger trickslarni qilganimdan keyin menda bu ancha oson bo'lib ketdi. Hozir bitta pifpapli va bitta formulali variantni vaqtga qo'yib ko'rsatib ko'raman. Hop, hozir pifpapli variantini bajaraman. 2-5 sekund. Mana 2-5 sekundda o'zman HP'ni bajardim. Ana endi hozir formulali variantni qilib ko'ramiz. 1-9. Ko'rdingiz? Ya'ni 1-9 da HP'rimni men formulali variantda bajara oldim. L4C'ning navbatdagi holati, ya'ni 3-chisi. Bu tipper. Ya'ni bu yerda mana bu ikkita hamda mana men bu ikkita markazlarni joyi bir-biri bilan almashishi kerak bo'ladi. Bu juda ham sodda, juda ham oson, lekin bunga tipper nomini men o'zim berdim, chunki tepadan pastga hamda pastdan chapdan o'ngga chiziq chizsangiz T harfi hosil bo'ladi. Shu sababli buni tipper deb men o'zim nomladim. 3-3 ham tipperni bajarish juda ham oson, bunda ham oson. Shuning uchun bu tipper deb men o'zim uchun qabul qildim. Buni formulasi juda ham oson, ya'ni bu yerda 3 ta pifpap qilinadi xolos. Ya'ni formulasi pifpap 3 ta. Lekin buni ham formulali varianti bor. Men uni yaqindagina yodladim, hali men o'zim juda ham tez termayman. Lekin uni finger trickslarni men ishlata olaman-u, biroq tezligim past. Hozir bu narsani ko'rsatib o'taman va uni ham sizlar yodlab olasizlar va qo'llaysizlar degan umiddaman. To'g'ri, qiyindek ko'rinishi mumkin, men o'zim ham boshida qiynaldim. 3 ta pifpap juda ham tez, hech qanday setup move yo'q bo'lgani uchun 3 ta pifpapni ancha tez bajarish mumkin. Lekin mana bu ko'rsatilgan formulam ham 3 ta pifpapdan qolishmaydi. Hop, hozir bitta ko'ramiz formulani. Ushlash joyi qanaqa? Tepamda mana mamanda turgan bo'lsa, uni o'ng tomonga perexvat qilamiz-da, mana o'ng tomonga. Keyin buni mamunda qilib mashina uglini tepaga qaratib olamiz. Ya'ni buni boshlang'ich holati mana shu bo'ladi. Va formula mana quyida yozilgan, shu formulani bajaramiz. B' katta R' kichkina R' katta R B keyin Z perexvati mana bunday bo'ladi. Keyin katta R U katta R' va bo'ldi mana. Ko'rdinglar? 8 ta qadamdan iborat perexvat hisoblanmasa agar. Bu bajarsa tezlikka o'tish mumkin bu bilan ham. Menga bu ancha yoqdi. Faqatgina hozirgacha men shug'ullanmayman bu narsani. Ya'ni mana qanday tarzda qolaman. Bo'ldi. To'g'ri, 3 ta pifpap bundan tezroq, lekin buni ham men muntazam shug'ullanib tursam, aminmanki, bu 3 ta pifpapni bajarish vaqtimda ham tezroq bo'ladi. Tipperimni formulali variantini men hozir sizlarga finger tricksini ko'rsatib o'taman, ya'ni buni qanaqa qilib bajargan ma'qul. Xo'p, to'g'ri ushlab olishni sraz aniqladik. Biz mana bunda ushlashimiz kerak va qarang, buni tepaga qildik. B'dan boshlandi-ku formulamiz. Shuning uchun chap qo'limiz kubikka ushlab tursangiz, kubni o'ng qo'limiz bilan biz orqani mana mashinaga ushlab olamiz. Endi qarang. B' mana o'ngga buramiz-ku, undan keyin katta R' bo'lganda mana ma'mur holatda mana bundoq qilib buramiz. Mana qo'l qanday qolgan bo'lsa mana bundoq qildik. Shu holat turganda mana bundoq qilib katta R' qilamiz. Keyin kichkina R' edi. Mana qo'limiz bilan yordam berib yuboramiz. Yoki bo'lmasa mana bundan qilsa bo'ladi. Keyin katta R mana bundoq qilib yana mana shu qo'l qolgan joyidan shunaqangi aylantiradi. Va mana shunda qolganda biz уже mana bu holatda bo'lamiz-ku. Qarang, ko'rsatkich barmoq bilan men mana bu yerda bosaman. Mana bosganimda ham shunaqangi qilamanki, perexvatim osonroq bo'lsin. Ya'ni bundoq qilib mana bunda perexvat qilgandan ko'ra mana bundoq qilib сразу bu yoqqa o'tib olganim osonroq. Bundoq qilib keyin mana oddiy bo'lib qoladi holat. R U R'. Ko'rsa sal tushunishga boshida noqulay bo'lar ekan, ancha o'zim ham qiynaldim to'g'risi, lekin praktikadan yaxshi bo'lib ketadi. Mana bundoq mana bu joy bilan bundoq qilib turib qilamizda, keyin qarang. Mana bu joydan atakani qilamiz, ya'ni taramiz va mamutga o'tib pif paf. Mana shu tarzda bajariladi. Bizda navbatdagi, ya'ni 4-chi L4C holati. Bu J pattern. Ya'ni bu yerda biz nima qilamiz? 4 ta
burchak o'z holatida o'z joyida to'g'ri turmayapti va ular ikkita ma'nomni qanga almashish kerak. Xuddi tipermga o'xshaydi, ammo almashish joyini qarasangiz, ikkita bundoq, ya'ni yonma-yon. İkitası bana buna kanka almışı gerek. Hop, buna halette bir adayım, albette formalari hamda pif-pafli variantı var. Hazır birinci navbatda pif-pafli variantını ko'rib chiqamiz. Hop, qarang. Hazır bizani qanaqa boshlang'ich holatimizni bo'lishini bila olishimiz kerak. Buna naoborot tomoni ham bor. Ya'ni J ikinci variantı, ya'ni JB pattern, bu JA bo'lsa u JB pattern bo'ladi. JA pattern'da biz hozir nima qilamiz? Qanaqa qilib aniqlaymiz? Bitta mana o'rtamiz bizga qarab turadi-ku. U agar o'ng tomonga boradigan bo'lsa, u JA pattern, ya'ni A birinchi varianti. Agar chap tomonga boradigan bo'lsa, u holda u ikkinchi variant, ya'ni JB pattern bo'ladi. Hop, ikkala holatda ham qilinadigan ish bir xil, faqatgina bitta joyda farq qiladi. Bu setup move'da. Agar hozir mana mashina mashina qilib, ya'ni F qilsam. Shu holatda. Men hozir tiperimga chiqa olaman. Keyin tiperimni biz nima qiladi? 3 ta pif pop qilib, keyin mashina orqaga qaytarib qo'ysak bo'ldi. Ya'ni formula juda ham sodda ekan. F 3 ta pif pop va F shtrix. Bu yerda lekin bitta zo'r xitrist ishlatish mumkin. Bu yerda ikkita xuddi qisqartirishimiz mumkin biz. Qanaqa qilib? Qarang. Biz pif pop o'rniga anti pif pop qilamiz. Hozir biz birinchi setup move'ni mana bunaqa qilganimizda tiperimga chiqdik. Endi qarang, anti pif pop'ni 2 marta qilamiz. 1 2 Endi 3-chi anti pif pop'imizni qilayotganimizda e'tibor bering. 1 2 3 Ko'rsa 4-chi xodini qilish shart emas. Ya'ni bu 4-chi xodini qilib, keyin setup move'ni qaytarishi ikkita xodini shu qisqartirib bizga ikkita xoddan yutishga yordam beradi. Ya'ni aynan J pattern bo'lgan paytda o'ng tomonda bo'lsa, siz ko'targansizdan keyin ikkita anti pif pop va uchinchisini oxirgi qadamini qilmaganingiz ma'qul. Mana shunda siz yig'ish, zborkes nisbatan tezroq bo'ladi. Endi JA pattern uchun formulali variantni ko'rib chiqamiz. Men o'zim hali bu formulani tez bajara olmayman. To'g'ri yodladim-u, ammo tez bajara olmayman. Finger trickslarimni ham bilaman. Shu sababli ushbu videoda men faqatgina hozir formulani ko'rsataman va finger trickslarni aytib o'taman. Biroq o'zim nima deydi? Demonstratsiya qilib beraman buni tezlikka. Shu sababli buni to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Xo'p, endi qaraymiz, buni qanaqa ushlaymiz? Buni ushlash joyi, ya'ni formulani ushlash joyi bu chapga o'tamiz va mana bunda past tomonni ko'tarib olamiz. Mana mana shu joyi bizda boshlang'ich nuqtamiz hisoblanadi. Ya'ni mana shunaqangi perexat qilamiz. Buni turibdimi? Demak, sразу ham bo'sh olamiz. I mashina tursak tayyor bo'lamiz formulaga. Endi qarang. Hozir birinchi formulamiz hozirdan pastda yoziladi. O'shani ko'ramiz, bajarib. Undan keyin finger trickslarni gaplashib o'tamiz. Xo'p, ketdik. Kichkina R shtrix, B shtrix, katta R shtrix, kichkina R, katta R, Z shtrix. Katta R, U, katta R shtrix bo'ldi. Mana mashi bizda JA pattern uchun formulali variant hisoblanadi. Buni bajarish uchun qanaqangi finger tricks ishlatgan ma'qul? Qaraylik. Mashina ushaliga endi qarang. Biz qiladigan ishimiz mana hamdan birinchi tayyorlab olamiz va orqada B ni ushlashga tayyor bo'lib turamiz. Ya'ni buni bajarib bo'lgandan keyin. Mana kichkina R shtrixni bajardik va sразу mana bu tomondan B shtrix qilamiz. Keyin katta R shtrixni mana shu turgan holida qilamiz. Undan keyin kichkina R mana mana shu ushalgan holatda yana itaramiz va mana bu barmoq orqali katta R yana qilamiz. Ko'rsat uzluksiz bo'ladi. Uzluksiz qanaqadir. Z shtrix ma'lumot ko'tamizda bu oddiy pif pop qilgan o'xshab R U R shtrix bo'ldi. Mana shunaqangi tarzda bu formula amalga oshiriladi. Va navbatdagi eng so'nggi L4C formulalarimizni holati. Bu JB pattern. Bu yerda xuddi boy J pattern'ga o'xshagan, faqatgina bizga qarab turgan tomon endi o'ng tomonga emas, balki chap tomon bilan almashishi kerak bo'ladi. Mana shu bizda JB pattern.
boyligi bilan bir xil, faqatgina simmetrik tarzda qilinadi. Bu yerda bizga qiladigan ishimiz o'sha narsa, ya'ni buni tushundingiz degan umiddaman. Bu yerda biz kichkina L shtrix qilamiz va 3-ta pifaf qilamiz. Faqat 3-uchinchi pifafimizni oxirgi qadamini qilmaymiz. Bu setup bilan yeyish ketadi. Menimcha tushundingiz buni ham. Boyaga o'xshagan, xuddi anti pifafga o'xshar. Formulada mana pastda yozilgan. Hop, kichkina L shtrix 1, 2 va 3-uchinchi pifafimizni oxirgacha mana shunday qilinmasdan 3-uchinchi xodini qilasiz, tamom. I bizda avtomatik tarzda mana shu holat terilib qoladi. Ana endi JB berimmi? Hozir formulali variantni ko'ramiz. Unda perexvat biroz ko'p va yodlashga ancha qiyin bo'lishi mumkin, chunki perexvatlarni men hozirgacha ishlatishga qiynalaman, ya'ni xato perexvat qilib qo'yaman. Sal menimcha tushunishga ham qiynalsangiz kerak bu joyda. Xo'p, mayli. Formula qanaqa boshlanadi? Qaysi joydan ushlash kerak? Mana oddiy standart ushlash holatimizni biz mana shuna qilamiz-da. Boya JA perimda biz chapga o'tgan bo'lsak, xuddi shuna simmetrik tarzda qilamiz, ya'ni o'ng tomonga va pastga ham bo'shib olamiz. Mana shu JA perimni boshlanish holati hisoblanadi. Ana endi formula quyidagicha. Kichkina R, katta R, kichkina R shtrix va Y shtrix. Mana bu o'tib olamiz. Ya'ni anamda turgan joydan mana bunda o'tib olamiz. Keyin katta R shtrix, kichkina R shtrix. Keyin X mana bunda va Y shtrix. Yana mana shunda o'tib olamiz. Keyin esa R shtrix, R ya'ni katta R shtrix, kichkina R va katta R. Bo'ldi. Mana shu ushbu holatda bajarilishi, ya'ni perexvat biroz ko'pligi sababli menga bu uncha to'g'ri kelmadi. Menimcha men aynan JB perimda formulali emas, balki pifafli variantida qolsam kerak. Xo'p, formulani yana bir bor ko'rsatib o'taman. Perexvat qildik va ketdik. Mana shunaqa narsa bo'ladi. Mana aziz do'stlar, biz hozir sizlar bilan L4C ni hammasini ko'rib chiqdik. Ya'ni bu yerda 5 xil holat bor. Har 5tasini ko'rib, uni pifafli yechimlarini hamda formulali yechimlarini, ya'ni alohida formulali yechimlarini ko'rib chiqdik. O'ylaymanki, sizga siz o'zingizga ma'qul kelganini topdingiz. Men sizlarga tavsiya beradiganim ham aytdim va bu narsani qo'llab praktika qilsanglar bo'ldi. Ya'ni men faqatgina JB perimdan tashqari qolgan hammasida formulali variantni ishlataman. Endi bilmadim, balki keyinchalik men ham JB perimni formulaga o'tib ketarman. Agar qo'limga qulaylik qilishni boshlasa. Xo'p, endi biz hozir last 5 centersga o'tamiz. Ya'ni L5C. L5C bu last 5 centers, oxirgi 5ta markaz degani. Mana ko'rib turganingizdek, hozir oxirgi 5ta markazimiz bittasi ham bir mos kelmagan. Faqatgina bir dona tomonimiz mos kelgan bizda. Buni qanday holatda nima qilish kerak? Biz odatda tip erimni ishlatib, undan keyin chiqqan holatini yana yechardik. Bu yerda ham albatta o'zini yechimlari bor. Hozir biz sizlar bilan birgalikda shularni hammasini ko'rib o'rganib chiqamiz. Ketdik. Birinchi holatimiz bu X perimlar. Buni simmetrik ko'rinishi ham bor, shuning uchun biz ikki xil holatni ko'rib chiqamiz, ya'ni XA perim hamda XB perim. Ularni ajratib olish unchalik qiyin emas. Men ushbu videoda hozir hammasini tushuntirib o'taman, juda ham sodda. Ya'ni ko'pchilik o'ylaydi, bu yerda 5 ta bo'lgan uchun voy qiynalib ketaman va hokazo. Yo'q. Buni holatini tushunib olsa bo'ldi. Formula ham juda sodda. Qarang, X perim nima qattan aniqlaymiz? Ayni X perimligini. X perimda 2ta dona markaz qarama-qarshi tomonda turgan bo'ladi. Misol uchun ko'k yashilda, ya'ni yashil ko'k tomonda, olovrang qizil tomonda. Bo'ldi, qolganlari esa boshqa-boshqa tomonlarda turibdi. Ya'ni bu X perim bo'ladi. Endi X perim A'simi yoki B'simi, ya'ni birinchi holat yoki ikkinchi holat. Buni qanaqa holatlar bor o'zi? Tepadagi markazga qaraymiz. Mana, mana buni ikkitasini o'zimizga qaratib olganmiz, lekin tepadagi markaz yoki o'ngga kelishi mumkin, yoki bo'lmasam chapga kelishi mumkin. Hozir bizda o'ngga keladi bu XA perim. Ya'ni bu birinchi holatimiz. Aynan shu XA perim bo'ladi. XB perimda esa mana buni o'rnida ko'k bo'lganida XB perim bo'lib qolardi. Xo'p, hozir birinchi navbatda biz sizlardan pif-pafli yechimni ko'ramiz.
u ancha oson. Keyin esa formulali variantni ko'ramiz. U ham nima deydi? Pifagorga juda ham o'xshaydi, faqat boshqacharoq kodlari. Endi formula qanaqa boshlanadi? Mana mana shunda ushaymiz va biz buni pastga qaratib olamiz. Mana mana bu tomonga. Ko'rsa, mana turadi va z shtrix qilamiz, ya'ni va bizdan ishlatilgan formulamiz quyidagicha bo'ladi. Eslab qolishga juda ham oson. Ya'ni qavs ichidagi esa pif paf bo'ladi. Xo'p. B shtrix kichkina r, r shtrix kichkina r, r kichkina r shtrix. Va yana xuddi shuni qaytaramiz. B shtrix kichkina r, r shtrix kichkina r, r kichkina r shtrix. Bo'ldi. Bizda hozir kubik-kubikimiz terildi. Agar ushbu formulani tezroq bajaradigan bo'lsak, taxminan mana qanday tarzda bo'ladi. Mana. Ancha tezroq bajarish mungkin. Ya'ni men pifagorli variantni shug'ullanmaganman, shuning uchun hozir men buni unchalik tez bajara olmayman. Va endi hozir biz sizlar bilan formulali variantni ko'ramiz. Xo'p, mana qaratib oldik ikkita qarama-qarshi tomonli markazlarni va tepadagi o'ng tomonga ekan. Ya'ni biz buni xa terimligini aniqladik. Endi formulali variantda bizni perexvatimiz qanaqa bo'ladi? Bizda qiladigan ishimiz bu hozir chap tomonga o'tamiz hamda buni bu tomondan ham z shtrix qilamiz. Ya'ni holatni aniqlab oldingiz va tushunib oldingiz, umiddaman. Ya'ni mana bunda ushlab turdik. Chunki chap tomonga o'tib, pastgini ko'tarib oldik. Mana mana shu tomondan biz boshlaymiz formulamizni. Formulamiz bunaqa qiyin emas. Bu ham nima deydi? 6 ta qadam 2 marta bajariladi. Xuddi shu yozilgan tartibida. Xo'p, tayyor bo'lsangiz, holda ketdik. R shtrix kichkina r shtrix r u r shtrix kichkina r. Ya yana bir marta qaytaramiz xuddi shuni. R shtrix kichkina r shtrix r u r shtrix kichkina r. Mana bizda hozir bu bajarildi. Ya'ni men buni qanaqangi bajaraman? Finger tricks qanaqasini ishlataman? Qaranglar. Bu formula menga ancha yoqdi va qulay bo'ldi. 6 tasini to'xtashsiz bajariladi, keyin yana qo'l qo'yib olinib, yana 6 tasi bajariladi. Xo'p. Ushlab oldik. Endi qarang. Men mana bunda ushlab olaman. Bu joydan keyin ketdi. R shtrixni mana bunda tushirdim. Keyin mana men bu ko'rsatkich barmog'im orqali mana bu tomondan kichkina r ni qilaman. Keyin katta r qilamanda mana ham ko'rsatkich barmog'im orqali u qilaman. Ko'rsa, mana ham yordam bera olishim mumkin ba'zida. Keyin r shtrixni yana mana shu holatidan pastga tushiraman va mana turgan joyida mana ikkitasini bosib kichkina r qilaman va qo'limni boshidagi holatga qaytaraman va ikkinchisini ham xuddi shunaqa qilaman. Mana, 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 mana va mana va formula bajarildi. Hozir bir marta tezlikka bajarib ko'rsataman buni. Mana aniqlab oldik. Ikkita qarama-qarshi markazni tepadagi o'ngga borar ekan, demak biz mana shu joydan formulamizdan boshlashimiz kerak. 2,5 sekundda mana hozirgi formulani bajardim. 12 ta qadam unchalik qiyin emas. Ana endi biz ikkinchi holatni XB terimni ko'rib chiqamiz. Bunda boygidagi, ya'ni ikkita qarama-qarshi markaz o'zimizga qarab turamiz, lekin tepada esa aytib o'tgandek ko'k bo'ladi. Ya'ni bu chap tomonga keladi. Bu holat boyga o'xshaydi biroz, faqatgina farq qiladi chap tomonga kelishi bilan. Formulalarni ham biz pifab ishlatdik, anti-pifab ishlatamiz boyga joyda. Hozir birinchi navbatda pifabli variantni ko'ramiz va ketdik. Bu yerda biz pifabli variantda boygidagi ushaymiz. Ya'ni xa terimda formulali holati qanaqa ushlagan bo'lsak, xb terimda pifagorli holati shuna qo'shaymiz. Ya'ni siz birinchi navbatda aniqlab oling, qaysinda shug'ullanasiz, qaysi formulani yotasiz. O'shandan keyin sizga ikkinchisi kerak bo'lmaydi, ya'ni chalg'ib o'tirmaysiz. Unda qilayman, bunda qilayman va hokazo deb. Shuning uchun boshidan aniqlab oling. Men o'zim hamma LFX'da pifab formulali variantlarini teraman. Pifagorli variantlarni ishlatmayman. Xo'p. Mana mana shuni ushlab oldik. Ana endi formula quyidagicha bo'ladi. Biz hozir buni bajaramiz. Ketdik. U r shtrix kichkina r r shtrix kichkina r shtrix r
Ve xuddi shuni yana bir bor qaytaramiz. U R shtrix. Kichkina R R shtrix. Kichkina R shtrix R. Mana hozir biz fifpapli variantni bajardik. Agar uni tezroq bajaradigan bo'lsak, bu holda mana qanga ko'rinishga kelishimiz mumkin. Bo'ldi. Bizda terildi. Ana endi XB permni hozir formulali variantni ko'rib chiqamiz. Bunda ushash mana bunaqangi bo'ladi va biz shunchaki zerstrik qilamiz. Ya'ni birinchi holatimiz bordiki, XA permda pifaplini qanaqa qilgan bo'lsak, bu yerda formulani shuna qilamiz B permda. Ya'ni mana turdi, mana bunda ushlab oldik. Va formula boyiga juda ham o'xshaydi bitta katta qismi. Faqatgina boshi boshqacharoq. Ya'ni bu formulani boshi U shtrix bilan boshlanadi. Va boyigidek ketma-ketlik. R shtrix, kichkina R shtrix, R U R shtrix, U kichkina R va bu yerda bitta qo'shimcha joyi, yana R bor. Undan keyin biz yana Z shtrix qilamiz, mana bunaqangi. Mana bu turgan joyimizdan pastga o'tamiz va bir dona pifop qilinadi. R shtrix, kichkina R, R kichkina R shtrix. Va bizda mana bu terildi. Buni finger textni men qanaqa qilaman? Ushlab olganimdan keyin mana mana bu ko'rsatish barmog'im yana mamutga boratdi. Buni yurg'izadi. Mana shunda o'ng tomonga, ya'ni U shtrix qiladi. Undan keyin boyi ko'rsatganimdagi o'ng tomon tushdi. Yana mana bu orqali qilamiz. Ko'tardi, mana bu joydan tushiramiz. Keyin mana buni qayta tushiramanda, mana buni suraman bunaqasiga. Keyin mana bosh barmoq qolib ketdi ko'pasida. Shu orqali bosib ko'tarib olaman. Va pas ko'tgandan keyin pif pas. Bo'ldi, shu orqali bajariladi. Hozir ushbu formulani bitta tezlikka qilib ko'rsataman. Voy, qo'lmas ketib qoldi. Yes! 7 sekund. Biroz tiqilib qolgan hisobiga. Ну, яхши тезлик асосиси. Шу фингертексни қолинг ҳолда сиз ҳам шу тезликда тера оласиз. L5C ҳолатининг 3-чиси. Бу watt фермлар. Улар ҳам 2 та бўлади, watt A ҳамда watt B ферм. Ну, бу watt нима маъносини билмадим тўғриси, лекин ҳамма жойда бу ном шунақа ёзилар экан, интернетда қидасам, маъноси чиқмади ўзбек тилида. Шунинг учун мен буни ҳам билмадим ва сизларга аниқ айтиб ўтаманман. Хўп, watt фермни қанақа аниқлаймиз? Watt permda bizda atigi bir dona markaz qarama-qarshi holatda turgan bo'ladi. Qolganlari esa yo'q. Ko'rsang? Endi biz ushbu markazni chap tomonimizga qo'yib olamiz. Bo'ldi. Mana shunda bizani boshlang'ich ushlash holatimiz bo'ladi. Watt A permda bizda qarama-qarshi tomon chapga qo'ysak, yuqoridagi markaz ma'lumotga keladi, ya'ni o'ng tomonimizga tushadi. Watt B permda esa yuqoridagi markaz orqa tomonga ketadi, ya'ni bu yoqqa kelmaydi. Siz aniqlashingiz mumkin. Agar bu bu yoqqa kelsa, bu A, agar bu bu yoqqa kelmasa, bu B bo'ladi. Xuddi shu orqali siz aniqlaysiz va keyin formulani bajarasiz. Ana endi hozir pifapli formulani ko'rib chiqamiz, ya'ni pifap orqali yechiladigan. Xo'p, hozir mana mana shuni ushlagan joyimizdan biz Y2 qilib mamanda o'tib olamiz va mashinani pastga ko'taramiz, ya'ni Z shtrix qilamiz. Tushundingizmi? Ya'ni Y2 bo'ldi qopdi va Z shtrix qilib pastga o'tib oldik. Mana shunda holatda biz ushlashimiz kerak. Tak, mana yana bir bor ko'rsataman, chunki boshida o'zim juda ko'p adashdim mashinani ushlashda, ya'ni mamanda ushlab qo'ydim, mamanda ushlab qo'ydim. Mama tomonni mana chap tomoningizga qarab turgan tomon bitta va ikkita qilib hozir sizda anaqaga o'tish kerak. Ya'ni orqa tomonga o'tish kerak. Va siz mashinani pastga bundoq qaratasiz. Tushundingizmi? Endi xuddi shu holatda biz quyidagi formulani bajaramiz. Formula juda ham oson. R shtrix kichkina R, R kichkina R shtrix. Keyin B shtrix kichkina R. Ketdik. Yana bir marta xuddi shu. R shtrix kichkina R, R R shtrix. B shtrix kichkina R. Va bizda ushbu holat yechildi.
Bifobli variantını hazır indi tezlikke bajarıp ustamız. Tez namını utamız. Ve kettik. Bifbaf B-R. Bifbaf B-R. Görürsün. Yani bifbaf kıyanızdan keyin. Mana maşını maşgul izi halatını. Orkı gavut indi. Bunu açırıp ki mamba kuzatış parmağı bulan. Sürü varsayız. Boladı. Bifbaf B-G otup. Mamba uçuruladı. Şu halatı orkali siz bunu tezroq bajarishingiz mumkin mana. O'tamiz va ketdik. Ana endi WhatsApp erimmi? Hozir formulali variantni ko'rib o'tamiz. Unda nima qilinadi? Xuddi shu ushlab turgan holatimizdan shunchaki z-strik qilinadi, ya'ni pastga olib o'tamiz. Va shu joydan bizaning formulamiz boshlanadi. Formula quyida yozilgan. R-strik kichkina r, r kichkina r-strik. R kichkina r y-strik mana bunday perekod bo'ladi. Ketdik. R-strik kichkina r, r y-strik r. Va bizda ushbu holat yig'ildi. Bu holatda qanaqangi finger tricks ishlatgan ma'qul. Bu yerda mana pifafa boshlanganda mamnaqangi pifafa emas, balki mama tomonidan mamnaqangi pifafa ishlatgan ma'qul deb hisoblayman o'zim. Ya'ni mamonda boshlaysiz, bosh barmoq hamda mamba barmoqlaringiz orqada turadi. Ketdik. Tushirasiz-ku. Shundan keyin mamba ko'rsatish barmoq orqali buni bosib, bu yoqqa uyg'izasiz. Ya'ni kichkina r qilasiz. Keyin buni ko'tardik va mamani ham qaytaramiz. Keyin esa sal mamba barmog'ingizni to'g'rilab olib, yana r va ko'rsatish barmoq orqali yana r qilamiz. Va mana shu qarang, r qilish jarayonida bizi mamunda qilib o'tib olaylik. Tushundingizmi? Ya'ni mamunda qilib birdaniga o'tib olasiz, perexvatni ham amalga oshirasiz. Undan keyin mana mana shu joyda pifafa o'zimiz qilgandagi qilamiz. Tushirdik bu yoqqa. Ko'targanimizdan keyin mana bu yerda nomsiz barmog'im orqali mana o'rta barmog'im bilan qo'shib bosaman i mamuni yana bunday ko'tarib to'xtataman. Mana shunaqangi tarzda bajaraman. Hozir men ushbu holatni tezlikka bajarib ko'rsataman. Q9 sekund. Endi esa what b parimni ko'rib chiqamiz. Bu L5C'ning 4-chi holati. Xo'p, bu yerda yana shu aytganimdek, qarama-qarshi tomonli markaz chap tomonimizda turadi, lekin tepadagi markaz esa bu yoqqa kelmaydi. Bu what b parim hisoblanadi. Ana endi bu yerda formulali variant ham, pifafli variant ham atigi bitta, ya'ni ikkalasi ham bir xil bajariladi. Ikkita narsani ko'rsatib o'tirmayman. Hop, ushlash holati qanaqa? Shunchaki z-strik qilamiz. Ya'ni buni pastga ko'taramiz. Va xuddi shu holatda quyidagicha narsa bajariladi. Ya'ni formula juda ham oson. Anti-pifa va ikkita harakat ikki martadan qaytariladi. Formula yozilgan. Ketdik. Kichkina r r-strik, kichkina r-strik r u r-strik. Kichkina r r-strik kichkina r-strik r u r-strik bo'ldi. Mana shu holat bizda what b parimni yig'ishda yordam beradi. Ana endi qanaqangi finger tricks bu yerda ishlatgan ma'qul. Qarang, anti-pifaf qilganda bu yerda men nima qilaman? Mana qarang. Ushadaman, ketdik. Mana bunda ko'rsatkich barmog'im bilan bosdim. Keyin pastga ko'tardim. Mamni ko'rsatkich barmog'im orqali va o'ng tomonni oddiy ko'taraman. Endi u ni mamba barmog'im orqali qilib yoraman va shu payt ya'ni hozir bitta itarib olsangiz chiqib ketadi-ku mamda. Itaraman deb va mamni qolgan holatdan yana r-strik qilib qo'yaman. Bu bitta uzilmasdan qilinadi. Keyin ketdi ikkinchi holatga. Chik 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 chik. Bo'ldi. Mana shuna qilib men ushbu formulani bajaraman. Ana endi hozir ushbu formulani tezlikka bajarib ko'rsataman. Q7 sekund. Ana endi esa bizda L5C'ning eng oxirgi holati. Bu swirl pattern. Swirl adashmasam tornado shun yaqinroq vihrin shamoldek bo'ladi-ku. Shunaqangi ma'noni anglatadi. Buni ham ikki xil holati bor. Swirl A hamda swirl B pattern. Hozir men sizlarga buni qanaqa qilib aniqlash kerakligini tushuntirib o'taman.
Так, qarayli, bu yerda umuman qarama-qarshi kelgan markaz bo'lmaydi. Ya'ni 5 ta markaz ham har xil joyda turgan bo'ladi. Boshlang'ich nuqtani biz qanday topamiz? Yuqoridagi rangni aniqlashimiz kerak. Ya'ni bu yerda yuqorida ko'k bo'lishi kerak, to'g'rimi? Ya'ni ko'k-ku. Va shu ko'k markazni biz chap tomonimizga qo'yib olamiz. Mana. Ko'rdingizmi? Chap tomonida turadi va biz buni mana bunday qilib qo'yib olamiz. Chap tomonni topganimizdan keyin mana bunda tushib olamiz. Shundagi ya'ni ushlash holatimiz mana shunaqa. Chap tomonning orqasida bizda ko'k turish kerak. Mana shu bizda boshlang'ich holatimiz bo'ladi. Endi A yoki B qanaqaligini qattiq aniqlaymiz. Qarang. Mana bu markazlar o'ng tomondan chap tomonga ketayotgan bo'lsa, ya'ni mashina o'shagandan keyin sirat o'z ko'ziga ko'rinadi. Mana bu yoqqa boradimi yoki yo'qmi? Agar bu yoqqa borayotgan bo'lsa, unda bu A. Agar naborot bu yoqdagi markaz bu yoqqa kelish kerak bo'lsa, unda bu B bo'ladi. Tushundingiz degan umiddaman. Endi sos yelkasi bo'yicha va sos yelkasiga qarshi. Sos yelkasi bo'yicha albatta A bo'ladi. Xo'p, endi buni qanaqa biz bajaramiz? Hozir pifafli formulani ko'rib chiqamiz. Pifafli formulani boshlash nuqtasi mana bunaqa bo'ladi. Ya'ni biz topib oldik, holatimizni aniqladik. Endi agar pifafli formulani qiladigan bo'lsangiz, u holda siz o'ng tomonga perexvat qilib, past tomonga o'tib olasiz. Ya'ni katta y hamda z strek kichkina ammo qilasiz va siz boshlang'ich nuqtada uje borsiz. Ana endi nima qilinadi? Xo'p, formula quyida yozilgan, bajarishga sodda. Bu ham boyiglarga o'xshab 2 martadan bajariladi. U' r' kichkina r kichkina r' r. Va mana shu narsani yana bir marta qaytaramiz. U' r' kichkina r kichkina r' hamda yana r. Bo'ldi. Mana shu holat, mana shu formula orqali biz hozirgi holatda yig'amiz. Xo'p, hozir endi tezlikka bajarib ko'ramiz. Swirl term ekan, aniqladik va bu A holati va biz buni FIFA bilan hal qilmoqchimiz. Ketdik. O'tib olamiz va ketdik. U'strix pifpaf r, u'strix pifpaf r. Va bo'ldi, yig'ildi. Swirl term endi formula orqali qanaqa yig'iladi? U juda ham oson, xb permga o'xshagan joyi bor, shuning uchun menimcha unchalik qiyinchilik tug'dirmaydi bu formulani yodlab olish tasdida. Mana holat aniqladik, o'q tomon chapda, tepada bo'lish kerak bo'lgan va markazlar chap tomonga uni harakatlamoqda, ya'ni sol yelkasi bo'yicha. Formulada shunchaki z strek qilamiz va pastga o'tib olamiz. Ketdik. R strek, kichkina r strek, r u r strek kichkina r r va z strek qilamiz mana bunaqangi. Endi esa juda ham osonroq, ya'ni pif pap qilamiz. R strek kichkina r kichkina r strek va b strek qilib qo'yamiz oxirida. Mana bu. Va bo'ldi. Ushbu holatda biz hozir yig'dik. Ana endi ushbu formulani hozir fingertricksdan ko'rsatib o'taman. Ushlab oldik va ketdi. Boyiga o'xshagan fingertricks, qo'shimcha hech nima yo'q. Mana bunda boshlaylik va ketdi. R' mana bunaqangi. Keyin yana mana bitta pastga tushiramiz mana shundoq. Mana bu holatdan bosamiz va bosh barmog'imiz orqali yana bu yoqqa tortib olamiz. Endi z' mana bunday qilamizda. Pif paf qilganimizdan keyin сразу mana bu chap qo'limni mana bosh barmog'im orqali mana bunday qilib bosib, mana bu bilan ham itarib birlashtirib yuboraman. Va to'xtataman timer. Mana shunaqa qilib men ushbu formulani bajaraman. Hozir men sizlarga endi ushbu formulani tezlikka bajarib ko'rsataman. sekund. Ana endi hozir biz swirl B permini ko'rib chiqamiz. Ya'ni mana hozir yuqorida oq bo'lsa, oq markaz mamga qo'yib oldik o'zining joyiga. Va o'sha aytib o'tganimdek, markazlar endi sos yelkasiga qarshi, ya'ni o'ng tomonga harakatlanmoqda. Bu bizda swirl B perm bo'ladi va mana holatni aniqlab oldik. Bu yerda ham bizda formulali hamda pifafli variantimiz bor. Lekin pifafli variant bu yerda u ham formula bo'lib ketgan. Shuning uchun mayli ikki xil yechimni ko'rsatib o'taman. Sizlar o'zingizga ma'qul kelganini tanlaysizlar. Chunki hozir formulali variantni deb ko'rsatganim bu yerda ancha qiyinroq bajarish. Chunki bu yerda B ancha ishlatilgan.
Xo'p, bu masalani hozir birinchi navbatda biz pif-pafli variantlarni ko'ramiz. Xuddi shuni ushlab turgan holatimizda shunchaki z-strik qilamiz, ya'ni pastga behvat qolamiz. Va ketdik. R U R-strik anti-pif-pap qilinadi keyin kichkina R R-strik kichkina R-strik R U R-strik keyin chala pif-pap qilamiz antisini. Kichkina R R-strik va kichkina R-strik. Bo'ldi. Bizda hozir mana ushbu formula orqali swirl b-perimni yig'a oldik. Ana endi hozir men bitta tezlikka bajarib ko'rsataman, ya'ni bitta ko'rsatib beraman namuna sifatida. Tak, holatni aniqlab to'g'ri ushlab oldik va ketdi. Mana yig'ildi. Ana endi hozir biz swirl b-perim formulali variantni ko'ramiz. U biroz qiyin. Men o'zim ham haligacha qiyinlik qiladi. Hali men finger tricksni to'g'rilagan bo'lsam ham tezlikka olib chiqolmadim haligacha. Lekin men shu formulani ishlataman. Shuning uchun siz o'zingiz o'ylab ko'ring, chunki boyga ko'rsatgan formulam ancha osonroq, ya'ni pif-pafli varianti. Buni ham hozir bitta ko'rasiz va o'zingizga yoqqanini tanlaysiz. Formula mana quyidagicha. Ketdik. Ushlashimiz ham xuddi boyga bilan bir xil pif-pafli varianti bilan. Ya'ni swirl b-perimda formulali holat hozir qilamiz. R shtrix kichkina r r va b qilamiz. B keyin z shtrix mana qanga behvat qilamiz. U shtrix kichkina r r shtrix kichkina r shtrix u shtrix r. Va bizda mana ushbu holat yig'ildi. Swirl b perimi finger tricks'lari qanaqa bo'ladi? Siz mana bunda holatni ushlab olasiz va pif-pafni doimgidek qilasiz. Qilganingizdan keyin B ni mana shu ushlab turgan holatingizda qarang. Ko'rsatish barmog'ingiz bor-ku, mana bu yerda. Shu orqali bossangiz B bajariladi. Va Z shtrix behvatni mana bunda qilamiz-da. Qotgan paytimiz ham mana bu o'rta barmog'imiz bilan ko'tarib U shtrixni bajarib yuboramiz. Keyin anti pif-paf oxirgacha qilinmaydi. Va yana mana bu nom o'rta barmog'imiz orqadan U shtrixni bajaradi. I mana bu qo'limiz orqali biz ko'taramiz. Shu orqali formula bajariladi. Ana endi hozir men ushbu formulani tezlikka bajarib ko'rsataman, lekin bu katta ehtimol bilan eng sekin bajarilgan formula bo'ladi. Tak, mana holatni to'g'ri ushlab oldik va ketdik. To'g'ri 8. Nima desa bo'ladi? Taxminan to'r atrofida teraman hozir. Buni yana ozgina shug'ullansam buni vaqtini boyga o'xshab sab 3 qila olaman. Hamma formulalarni hozir ko'proq ishlayapman, ya'ni yengil yodlaganim ham bor. Undan keyin praktika qilib ushbu formulani bajarish vaqtini sab 2 ga olib tushish kerak. O'shanda siz yig'ish tezligingizni ancha yaxshilashingiz mumkin. Ana endi hozir L5C ni qanaqa qilib shug'ullanish kerakligi haqida gaplashib o'tamiz. Skupo olib hozir teyda yozilgan scramble bo'yicha kubikingizni scramble qiling. Va men sizga L5C ni qanaqa qilib shug'ullanish kerakligi haqida tushuntirib beraman. Tak, sizda ham hozir xuddi menga o'xshab turgan bo'lish kerak, ya'ni yuqorida sariq, ikkita qizili bilan va hokazo hammasi bir xil bo'lsa kerak. Endi qarang, nima qilamiz? Biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa, ya'ni bu faqatgina L5C ni shug'ullanish uchun qilyapsiz bu narsani. Shuni unutmang. Siz hozir любой bitta rangi o'zini markaziga qilmasdan yig'asiz. Mana biz odatda skup tersak, misol uchun ko'kdan boshlab ko'kni moslashtirardik-ku, to'g'rimi? Ko'k markaziga ko'klanib kelardik. Bu yerda naоборот boshqacha, misol uchun qizillik sariqqa boshlab terishimiz mumkin. Tushundingizmi? Ya'ni shunaqangi qilib terishimiz kerak bizga. Asosiysi siz qizilni terayotgan joyingiz olovrang bo'lib qolmasin. Ya'ni qarama-qarshi tomonni markaziga terib qo'ymang. Misol uchun oqqa sariqqa yoki sariqqa oqqa. Menimcha tushundingiz. Ya'ni любой nima, mamani ham boshlasak bo'ladi, xolisi mana misol uchun yashildan qilib bu yoqqa yoki sariqdan qilib mana bu yoqqa qilib ham ter ketsak bo'ladi. Misol uchun sariqdan boshlasa, hozir bu yerdan ancha qulay. Nu kelinglar, hozir men qizildan boshlab deb ko'rsataman, nima qilish kerakligini. Qaranglar, ikkitasi mos turibdi. Men mamani mana bunday qilib qo'yib olaman. Qo'ygandan keyin mana tepiga chiqdi-ku. Mana bunday tushirdim va o'zini formulasi orqali qo'ydim. Keyin qarang,
Mana ben hozir bitta qatori terib oldim, lekin markaz terilmadi. Bu men ataylab qolman L5C ga chiqish uchun. Ana endi tepada chiqqan holatda men OLL ni qilaman. OLL qilib, mana olorang, olorang va mana bitta olorang turibdi. Okay. Anti-piff-puff, yaqotik anti-piff-puff. Ana endi ko'rdingizmi, OLL qilganimizda bizda bitta markaz terildi. Va qolgan markazlar o'zi L5C ga chiqishi mumkin. Qaraymiz. Va haqiqatan ham da L5C ga chiqdi. Va agar L5C ga chiqqan bo'lsa, tez holatda aniqlab formulasini bajarishga harakat qilishingiz kerak. Hozir bu swirl upperim, mana qizil yaqib qo'yganimizdan keyin markazlar chapga ketyapti. Va aniqlaganingizdan keyin formulasini bajarasiz. Bo'ldi. Scoop yig'iladi. Siz shunday qilib shug'ullansangiz, scoopni L5C ni shug'ullanib olishingiz ancha osonroq bo'ladi. Ya'ni agar siz hozir oq tomonga terib, keyin sariq OLL qilsangiz, siz faqatgina 3 ta holatga, ya'ni H pairim, Z pairim hamda U pairimga chiqaverasiz. Shuning uchun siz markazni, ya'ni burchaklarni markaziga moslamasdan tering birinchi qatorni, OLL ni keyin bajaring. O'shanda sizga katta ehtimol bilan L5C holatlari tushadi. Ba'zida L4C tushadi. Juda ham omadli odam bo'lsangiz, L3C ham tushib qolishi mumkin. Va ayniqsa siz operimlarni shug'ullanib olishingiz mumkin. Chunki operim segment sarati biz deyarli ishlatmas edik. Shuning uchun aziz do'stlar, mana shunaqangi qilib shug'ullanib, alohida formulalarni nima deydi, tezlikda aniqlab, tez bajarishni o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Formulalarni tezligini esa albatta o'tirib fingertextlarni men ko'rsatgan holatda ishlatib, tezligilarni oshirishingiz mumkin bo'ladi. Men ishonamanki, albatta ushbu formulalarni, ushbu metodni o'rganib, mendan sizlar bemalol o'tib keta olasiz. Chunki menda Scoop eng tez teradigan asnanoy nima deydi, yo'nalishim emas. Shu sababli ham men Scoopni juda ham tez tera olmayman. Lekin siz agar Scoopga qiziqadigan bo'lsangiz, u holda ushbu narsani o'rganib, qo'llang va tezligingizni oshiring. Va albatta siz Xudo xohlasa O'zbekiston bo'yicha topovoy o'rinlarga chiqsangiz bo'ladi. Undan keyin siz sekin-astalik bilan darajasi boshqa shaharlar, boshqa davlatlar bilan bellashadigan darajaga ko'tarishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu video so'ngida men sizlarga shunisini aytmoqchiman. Hammaga rahmat. Ya'ni meni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun. Ushbu kanalimiz rivojlanishi uchun men imkon qadar ko'proq yangiliklar va deyarli ko'p joydan topilishi qiyin bo'lgan narsalarni olishga harakat qilaman. Va ushbu video dars ham albatta rus tilida ham hattoki yo'q. Bu o'zbek tilida birinchi bo'lib chiqadi katta ehtimol bilan. Shuning uchun sizlar bu narsani o'rgansizlar deb umid qilaman. Video ham ancha uzun bo'ldi, chunki bu yerda har bir holatni ko'rsatib, uni finger trickslari, qattan ushlash va hokazolarni gaplashib o'tdik. Shu sababli ham video ancha katta bo'ldi. Shu joygacha ko'rib o'rganganingiz uchun ham sizlarga kattakon rahmat. Shug'ullanishda davom etinglar, to'xtamanglar va bu hozir Advanced Sarani birinchi bo'limi, ya'ni L5C. Oxirgi 5 ta qolgan markazlarni nima qilish kerakligi haqida. Va bu video darslarni hali davom bo'ladi. U yerda biz uzoq qolgan bloklarni ko'rib chiqamiz. Sog bo'linglar, omon bo'linglar. Kubik-rubik yig'ishdan charchamanglar. Ko'rishguncha.